Assalomu alaykum, Chorva Otabek yana qadri baland, qadrli aka-uka, do'st birodarlarimiz, hojona, hojatlarimiz. Bugun mana 2026-yil 17 aprel sanasida turibmiz. Ikkita chiroyli ko'chat buqachalarimiz bor. Qirg'iz порода, ko'rishinglar mumkin. Bir boshlashma ko'rsatib o'ting, narxlarni gadoshdan tanishtirib o'tamiz. Shuni ashaqdan ko'rsatib kelsangiz, Xudo xohlasa yaxshi buqachalar kelgan 5 ta. Mana shuni ko'rsatamiz. Mana bir boshdan ko'rsatib ketaveramiz. Mana shu ikkalasi juft, mabodo qurg'oqlikda so'yamiz deydigan bo'lsa, 2 kishi, 3 kishi, 4 kishigacha so'yib olaveradi. Qurg'oqlikkacha tayyor bo'ladi. Ya'ni hozirgi данный момент da bo'zalarimizni kilasi kurak chiqazmagan ammo lekin kuragi yo'q. 350 kilodan kam emas ikkalasi. Ikkalasini shuni ko'rsatingda narxlar bilan gadoshdan tanishtirib beramiz. Ko'rishinglar mumkin. Gado mana shu keladi baqa. Mana orqasidan kelib, mana yaqinroq ko'rsataman. Xo'sh. Gadovasi 1.30 ekan buniki. Gadasi 1.30 ekan. Endi bunisini ko'rsatamiz gadasini. Kallalangan shu ko'rsatib keyin bir boshdan. Kallalangan ko'rishinglar mumkin. Oq tumshuq, qirg'iz порода buqamiz. Quloqda emlari ham bor, bo'lloqlari. Mana bunisini ko'rishinglar mumkin. Mana bunisini gadavasi. Mana 1.25 plyusda turibdi bo'zagimizni bu ya. Toza 1.25 kelishsin. Mana ikkalasini quyuq suyuq ertaga uyimga borgandan keyin доставка si ham bor, Toshkentgacha aloqaga chiqsa bo'ldi-yu. Ertaga uyimga chiqib o'zi videoga qo'ygan bo'zaging bo'yi kalta ekan, atgan metrida chiqmadi emas. 1.30 buniki chiqdi toza, buniki 1.25 plyus, 1.27, 1.28 chiqyapti gavdasi. 350 kilodan kam emas obunachilarimiz, buqalarimizni kilasi. 3 oy 4 oy vaqtda bo'ldi, tayyor bo'laveradi. Chiroyli o'sha kunjara keva qilib aralashtirib chiroyli qarab tursak, uch mahal 3 oy 4 oyda tayyor bo'ladi. Bular narxlarga keladigan bo'lsak, 22 million 500 mingdan Toshkentgacha доставка, arqon nuqta bonus. 22 million 500 mingdan xayri bor. Telefon qilib aloqaga chiqsa bo'ldi. Chorva Otabekdan chiqdim uka deyishsa bo'ldi. Mana bu yoqdagini ham o'tay, mana bu yoqda 3 ta kichikroq-kichikrog'imiz bor. Orqalardan ko'rsataymi, oyoqlarini ko'rsataymi. Toza qirg'iz ko'chat порода buqamiz. Va oyoqlari ham baquvvat baquvvat, mana orqa boshidan ko'rishinglar mumkin. Orqalari ingichka emas, va kalladan ko'rsatib o'ting. Toza qirg'iz mana ko'rishinglar mumkin. Qirg'iz olaman deydigan akalarimizga mana gavda boshlarini o'lchab o'tamiz. Mana. Mana gavdasi buni mana ko'rib turibsizlar 1.15. Eng kichkina o'zagimni bo'yi 1.15. Buni narxiga keladigan bo'lsak, yakka отдельно qo'yamiz. Bu chunki kichikroq, mana ikkalasi kattaroq. 1.15 ga olaverasizlar. Bo'zagimizni narxi 18 million 500 ming, Toshkentga доставка bor. Mabodo yemochmaga bir hafta, yashirga 3 kun garantiyasini beraman. Sog'lom yeb ichib turgan bo'zak. Yoshlarga keladigan bo'lsak, 9 oy 10 oylik. Ishonchli, garantiyali. Endi mana ikkalasini iling. Ikkalasi bir yerda turgan, juft ikkalasi. Orqa boshlardan ko'rishinglar mumkin. Oyoqlari ham ingichka emas, baquvvat baquvvat. Toza qirg'iz порода bo'zagimiz bular. Mana gavdasi 1.20 plyus ko'rishinglar mumkin. 1.20 plyus. Hop. Buni mana bunikini ko'rishinglar mumkin mana. 1.18, 1.19 chiqyapti bunisi. Uni orqalari ham joyida, нормально. Ko'chat ko'chamiz. 1.18 ga olsin, bunisi 1.20 plyus ekan. Ko'rishinglar mumkin. Kallalarni ham bitta ko'rsatib o'tishingiz mumkin. Oq tumshuq. Xudo xohlasa, yashur kasalligiga 3 kun, yemoq ichmag'iga bir hafta. Bu bitta ikkita yo'tali, arqon tushmagan bular. Toza qirg'izligi uchun, mana turibdi, turibdi, boylab yo'lganligi uchun bitta ikkita yo'talib turibdi o'zi. Unaqa yo'talib yo'tal yo'q, bo'zakka ishonchli. Agar bo'za CPS bo'ladigan bo'lsa, o'zimga tam bo'zalar garantiyasi bor. Yemoq ichmag'iga, yashur kasalligiga. Ikkalasiga narxiga keladigan bo'lsak, 19 million so'mdan Toshkentgacha доставка, arqon nuqtasi bonus, doktor puturlar bilan ko'raverishadi, ishonchli. Adresga keladigan bo'lsak, Namangan viloyati 3 tumani Yorqo'rg'onda turibdi bo'zalarimiz. Mabodo. Beshtasini bir joyga tashlaymiz deyishsa, beshtasini bir joyga tashlaymiz deydigan bo'lsa, 20 milliondan xayri bor. Aloqaga chiqishsa bo'ldi. 20 milliondan xayri bor. Beshtasini shunday ko'rsatib o'ting. Beshtasini uka olaman bir joyga deydigan bo'lsa. Telefon qilishsa bo'ldi, Chorva ota bu yerdan chiqdim deb. Shunday ko'rsatib o'tingda. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlar 93lik 102 63 63 24 ga 7 aloqadamiz. Bo'zalarimiz kut uzilmadi. Hop, bitta keyin yana qo'yamiz. Yangi partiya bo'zalarimiz keladi bugun Zarkentdan. Hozir kecha kelgan bo'zalarimiz qo'ydik. Ana ikkalasi uyda turgan, boquvda turgan buqachamiz. Video yoqqan bo'lsa, bitta like tugmasini bosib, obuna bo'lib qo'yishni unutmang obunachilarimiz.